Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana shu bugungacha 1 yillik blogerlik faoliyatimda hech qachon murojaat video bilan chiqmaganmiz. Vaholanki hozir Qashqadaryo viloyati Qamashi tumani To'qboy mahallasi bu yer qayer? Zoirobod qishlog'ida Baxtiniso opamizning boshlariga bir mushkul ish tushib qopti. Uylari ko'rib turibsizlar yonib ketgan. Buni juda ham achinarli ahvolga kelib qolgan. Hozir imkon qadar pul yig'ib qish kunida ko'rib turibsizlar sovuq, o'g'illari Asliddinjon bu holatga nima bo'ldi, nima sabab? O'zingizlar bilmaysiz-a? Yo'q. Yana bitta yomon tarafi Asliddin akamizni dadalari eshitishimcha yo'q ekan, to'g'rimi? O'quvchisi yo'q. O'zlari ikkita o'g'li, keyin Baxtiniso opamni, opalarimizni o'g'illari farzandlarini qo'l kuchi bilan ko'targan ekan uylarini. Uy yonib ketgan, bu uyda yashab bo'lmaydi. Mana bu yoqda hozir qo'shnilari uy berib turibdi ekanlar, uylariga joy berganlar, o'sha yerda vaqtincha yashab turibdilar. O'shaning uchun biz hozir 97-yil bolalar, mahallaning bolalari yig'ilib kelib, ancha-muncha yordam qilib, sizlardan ham obunachilar so'raymiz. Pastda telefon nomer, opamiz o'zlarining telefon nomerlari, karta raqamlarini yozib qoldiramiz. Ishonchli opani o'zining ismi bilan chiqadi. Kliki kimga ulangan? Klik ayamning o'ziga. Opamiz o'ziga ulangan. Yana boshqa bir karta raqamlar gruppalarga tarqalyapti. Qolganlarga ishonmanglar. Iltimos faqatgina Baxtiniso opani o'zining kartasiga, lekin telefon nomer qoldiramiz. Telegram kanalimda manzilda lokatsiyasini ham qoldiraman. Ko'rishinglar mumkin. Mana bu yerda 5-6 ta mashina hamma har xil narsalar olib kelyapti. Qo'ldan kelgancha, sizlar ham qo'llaringizdan kelgancha yordam qilingizlar. Baxtiniso opaning kartasini pastga yozib qoldiraman. Shu qo'ldan kelgancha yordam berishlaringizni so'raymiz. Boshlariga mana shunaqa mushkul ish tushib qopti. O'shaning uchun qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Ishonchli. Har doim video qilmaymiz, bir marta video qilamiz, chunki soxta kartalarga aldanib qolmasliklaringiz uchun aziz qishloqdoshlar, qarindoshlar, mahalladoshlar, kimni qo'lidan kelsa, pastda nomer karta qoldiramiz. O'shanga imkon qadar yordam qilishlaringizni so'raymiz. Rahmat, joningizlar sog' bo'lsin. Shuncha odam yordamga kelgan. Az musofirlar uzoqdan kuzatayotganlar, iltimos sizlardan qo'llaringizdan kelgancha yordam qilingizlar. Baxtiniso opaning o'g'illari bilan gaplashdik. Baxtiniso opaning o'zlari videoga ko'p tushgilari kelmadi, hozir manzillari yo'q ekan. O'shaning uchun o'g'illari bilan video qildik. Mana odamlar mana shunaqa qo'ldan kelgancha narsalar olib kelib yordam qilishyapti. Qo'shnilarning uyida turibdilar opamiz. Ko'ryapsizlar, ancha-muncha odamlar kelib yordam qilib ketyapti. Alloh rozi bo'lsin bu yerdan ham. Uy juda ham abgor ahvolda, qaytadan uyni ko'tarish kerak. Shuning uchun kim videoni ko'rayotgan bo'lsa, qo'ldan kelgancha yordam qilishlaringizni so'raymiz.